Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek Ahliddin. Dostlar, bu qismga xudo xolasa Farg'ona mashina bozoridan tikovlar bo'ldi. Videoda o'tkazib yubormaysizlar. Like bosib obuna bo'lmaganlar, obuna o'quvchilaringizni so'rayman. 6-iyun Farg'ona mashina bozori. Keyingi videolarda xudo xolasa ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, tikoyimiz Farg'ona mashina bozoridan Farg'onaga keldik. Xo'p, nomerini chiqarmang deyishib iltimos qilishdi, nomerini chiqarmaymiz. Xo'p, balon holatlari yaxshi holatda. Bu kraskalari qanaqa, aka? Aka, buni kraskasi tozami? Ha, kraskasi bitta kapot ustida bor. Kapotda? Tepasida qoladi. Tepasida. Boshqa joy radno, strashni emas, xudo xolasa. Xo'p. 2003-yil. Motor hadovoylari zo'r, ichki holatlari ko'rib turibsizlar. Xo'p. Stokalari butun 250 ming yurgan. Magnitofonlar bor. 5 tali karobka. Kapot ochiqmasa? Ochiqmi? Ochiqmi? Yo'q, bo'lgan. Deltor akkumulyator yaxshi holatda, motorlar yaxshi deyishdi. Karburator qanday qilingan? Bo'ldi. Xo'p, hozir zapaskalarni bir ko'rsatamiz. Kaliti o'zida emasmi? O'zidan. Kalit yo'q ekan. Arqa holatlarini ko'rib turibsizlar. Arqa holatlari. Ocham manim. Bu zapaskasi bor ekan-ku. Bor zapaskasi. Zapaskalari bor. Kupli ekanini dedi-da. Narxi necha pul aka buni? 3200 dan tushib beraman. 3200 kami bor. Bermaganingiz qancha? So'rashyapti. So'rashyapti. Xudo xolasa bir 2.5 da teparoqda yon berdi. 3 ta ozgina tushib beradi. Tushib beriladi, xudo xolasa. Mashina yaxshi holatda, telefon qilib olasizlar. Variant qachchi? Variant qachchi? Yo'q, buni naqdga sotamiz. Faqat naqqa. Bo'l, generalni beriladi. Telefon raqamingiz bunga? 97-lik 415 51-71. 51-71 raqamlariga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. 2003-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi oq rangdagi tikoyimiz. Balonlar yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa bo'lgan? Kraskasi bitta kapoti bilan qonotida. Kapotda, qonotda strashni emasmi? Bo'ldi, ichiga o'tmagan. 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Deltor akkumulyatori ko'rib turibsizlar. Oldi orqalar butun bo'lsa. Oladigan odam tekshirib ko'rib olinadi. Motorlari yaxshimi? Motor hadovoylari yaxshi. Motor hadovoylari yaxshi. Bu ham 5 tali karobka. Ha, bu 4 talimi? Ichlari ko'rib turibsizlar. Polichexolli lo'limlar qilingan. Xo'p, 256 ming yuribdi bu. Ichlari. Bagajini bir ko'rsatay buni. Xo'p, orqa holatlari. Zapaska, damkratlar turibdi. Orqa holatlarini ko'rib turibsizlar. Bu da bu da bu da.
Bunu narxi necha bor? 2400 dan chiqdi. 2400 kami bor. Bermaganingiz qancha bu? Yo, hali so'rashgan. Birinchi bozor. Xudo xolisi, ikkinchi pasida bitib qolam. Atrofida qilishsin. Bo'ldi. Variant qachi? Generalni beriladi. Faqat naqqa generalni beriladi. Kamchiligi yo'q, oladi mendan xudo xolisa. Telefon raqam bunga 97 415 51 71 raqamlariga telefon qila olasizlar, xudo xolisa. Ularda qilib tushib berishadi. Bozoringiz bersan aka. Do'stlar, 98-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikuvimizni ko'rib turibsizlar. Farg'ona mashina bozoridan. Top holati. Kraskalari qanaqa aka buni? Kraskalari bor. Xo'p, balonlari yangi. İçiga o'tmagan ha? Nech foiz kraska deyiladi endi? Endi bor, 70 foiz bor. Asosiy tuziklari, nomerlari joyida. Butun, xudo xolisa. Yemagan. Gap yo'q. Kartagi yo'q, xullas. Akkumulyator motorlari yaxshimi? Hadovoy korobkalar. İçki holatiga keladigan bo'lsak, lilolim chexollar qilingan. Korobka nechtalik? 4 tali korobka. Xo'p. Yurgani qancha buni? Spidometr ishlaydimi? Ishlaydi. Magnitofonlar. Xo'p, ichki holatlari. Stokelari butun. Bagajini bir ko'rsatib qo'yaman aka. Xo'p, ichki holatlari. Xo'p, zapaskalar bor, diskasi yo'q ekan. Dehqonchilikmi bu aka? Tirishchilik, dehqonchilik. Tirishchilik. Nechi pul narxi aka? 2,5 ming kami bor. Bermaganingiz qancha? Birinchi bozor. Xo'p, ikkinchi pasida bitam. Atrofida telefon qilish o'rsin, ha? Bol generalni beriladi. Variant qachi? Misol bir 1000 puli borga 5-6 oyga kelishilgan holatda qilib beriladi. Bol. Telefon raqamingiz bunga? 94lik 131 0060. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Mashina Farg'onaniki. 2003-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi tikuvimiz oq rangda. Balonlar yaxshi holatda, kraskalari qanaqa? 20% kraska. 20%? Qaltaga yo'qmi? Yo'q, yo'q, xudo xolisa. Petno-metnolari sochilganmi? Akkumulyator yangi. Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi, xudo xolisa. Rasxoti yo'q, deyishyapti. 2003-yil mashina. Holatlari ham yaxshi. Xo'p, balonlari yangi. Xo'p, eshik holati lilolim poliksi dinalar chexol ko'rib turibsizlar. Spark rollar o'rnatilibdi. 289 ming yurgan magnitofon bor. Korobka nechtalik? 5 ta. 5 talik luksidan. Stokalar butun. Bagajini ham bir ko'rsatib qo'yaman aka. Zapaskalar turibdi. Damkirat ham bor. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Generalni beriladimi bunga aka? Beriladi, xudo xolasa. Narxi necha pul? 2800 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi. Ikkini yon verida qilasizmi? Yo'q. Teparog'ida.
Telefon qilish og'irsin. Variantga? Yo'q. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 91 lik. 91 lik. 664. 664. 2021. 2021. Bozoringizni bersin. Mashina Farg'onaniki. Oltari. Oltariniki. Bo'ldi, telefon qilishadi. Xo'p, do'stlar, bu yerda mana TK o'yimiz bor ekan, akamizda Telegram kanalingiz bor ekan. Buni yili necha? 98 uchalasi. 98-yinchi yil uchalasi ham mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, Telegram kanaliga bog'lansalaring, xudo xolasa TK bozor silka. TK bozor kanalingiz nomi? Bo'ldi. Ulanib, bemalol gaplashib, muloqot qilishlaring mumkin. Ro'shdan o'zim aytib ko'ray, to'rtta balon zo'r, akkumulyator yangi, chiqqoli tomlarigacha naqalar tortilgan. Motor xadovi zo'r, 2200 kamur, 99-yil, 71 svet, qizil to'q. Bo'ldi. Bunisi tilla qo'ng'ir, 98-yil, chiqqoli, hamma joyda motor xadovi, hamma zo'r, 2000 dan tushib beramiz. 2000 dan tushib beriladi. Mana 98 oq, hamma joyda buni ham 2000 dan tushib beramiz. Tushib beriladi. Telegramda TK bozor kanalingiz bor. Telegramda TK bozor kanali. Tersa chiqadi. Debatda poisk berishsa chiqib o'radi bittada. 4.5 mingta odam bor. Ular TikTokga aloqador Telegramdagi hamma kanallar bizniki, to'q qolishadi. 97-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi TikTokimiz, ko'rib turibsizlar, oq rangdagisi. O, balonlari yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa, tog'a? Nech foiz? Petnolarmi? Petnoga sachilganmi? Nech foiz deyiladi endi u? 40%. Strashni emas, xudo xolasa. Akkumulyator holati yaxshi. Xo'p, motorlari yaxshimi? Yaxshi. Bo'ldi. Karobka nechtalik? 4-talik. 4-talik. Eshik holati lilolim pullik. Sidinalar chihol yaxshidan taqilgan. Spar roldan o'rnatilibdi. Xo'p, 121 ming yuribdimi mashina? Yuradi, ishlaydi, spidometr. Magnitofon ichlari, stokalar butun. Poli chihollar qilingan. Bagajini ham bir ko'rsatib ber, tog'a. Eshiklari ham yaxshi yopilib ochilishlari. Tog'a, bu dehqonchilikmi, tirikchilik? Egasi nomida, siz o'zingizning mashinangizda dehqonchilik-a? Propani bor ekan-a? Propanlari bor ekan. Yuradi propanga hozirda. Hozir propanda. Propanda hozir yurib ekan. 35 talik, 30 talik. 35 talik. Benzinga ham yuradi. Stokalari mana ko'rib turibsizlar, butun. Telefon qilib bog'lanasizlar. Generalni beriladi? Generalni beriladi. Narxi necha pul? Narxi. Qancha? 2000 bo'lsa beriladi. Variant qachon? Variant. Faqat naqqa generalni beriladi. Bo'ldi. Farg'onaniki ham mashina. Telefon raqamingiz bunga? Telefon raqamingiz? Mana 2000 dan tushib beriladi. Hozir telefon raqamlarini yozamiz. Xo'p, telefon raqamlar 90'lik 583 34 70 rakamlarga telefon qila olasizlar. Holati xudo xolasa mashina dehqonchilik, telefon qilib olasizlar. Generalni beriladi. 2000 kami bor ekan. Bozoringiz bersin, tog'a. Telefon qilishadi, sog' bo'ling. 96-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi TK'yimizni ko'rib turibsizlar. Rangi qanaqa, baqlajon svetmi bu? Tomnisin gap yo'q. Kraskalari qanaqa, bir qator bo'lgan-a? Polni asbijit bo'lgan. Kaltaga yo'qmi? Yo'q. Kaltaga yo'q. Motor xadovoylari qanaqa? Yaxshi. Akkumulyator holati.
Dehqonchilik bu aka, tirikchilik. Dehqonchilik. Yapıyor. Hop, spark rolla o'rnatilibdi. Karobkani eshitali. 5 talik eshik holati, lilolim polik, sidinalar chexol, bar. Hop. Magnitofon 173 ming yuribdi mashina. Bu qizil signalmi bu, nima bu? Arqa bagaj, ha? Signalmi? Bagajini ham bir ko'rsatib qo'yaman aka. Hoppa. Ichlari polnashib bo'lgan. Ha? Ha bo'ldi aka, zapaskalar bordi. Ha, zapaska yo'q. Mashina dehqonchilik. Narxi necha pul? 2000 kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi, generalni beriladi, ha? Bu telefon raqamingiz? 91lik 113 11-22 raqamlariga telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Mashina dehqonchilik, yo'lida qilib tushib berishadi. Holatda hozir arqa holatlarni bir ko'rsatib qo'yaman. Benzinda mashina. Bozoringiz bersan aka. 98-yilda ishlab chiqarilgan mana navbatdagi tikoyimiz. Farg'ona mashina bozoridan balonlarni yangi qo'yib qo'yibsizlar, ha, tog'a. Kraskalari qanaqa buning? Asbest bo'lganmi? Sizlar ham olgansizlar, dehqonchilikmi bu? O'limga olib beraman, Rossiyaga. Ha. O'limga olib berishgan, Rossiyaga ketib qolishibdi. Xo'p. Motor holatlari, akkumulyator holati. Bu bir qator asbest bo'lgan. Balonlar yangi. Buni kraskasini aytdi. Motorlari qanaqa buni? Motorni beraymi? Yo, ko'p bo'ldi, ochdim, ko'rsat. Ya, egasi. Lilolim poliklar qilingan karobka nechtalik? O'zi 5 ta, zadni bilan 6 ta. 6 ta ekan. Superidan. 6 ta karobka. 258 ming yurgan magnitofonlar bor. Bagajni ko'rsataman, tog'a. Orqani olasizmi? Yo'q. Hoppa. Holati yaxshi mashinani, zapaskalari bor. Narxi necha pul hozir tog'a buni? 2200 kami bor. 2200 kami bor. Generalni beriladi. Beraveraman. Bermaganingiz qancha buni? Birinchi kirishimiz. Birinchi bozor. Yo'lida qilib. Mana stoplar ham original. Ha, original stoplar. Gap yo'q. Balonlar 4 ta yangi qo'yilibdi, motor, hadova, karobkalar yaxshi. Yura olasiz. Bo'ldi. Variant qachi? Yo'q, faqat naqqa. Telefon raqamimiz bunga 90 kodi bilan 90 lik 633 2984. 2984. Ikkini pastida bitib oladimi, xudo xolasa bitadi. Yo'lida qilib tushib beriladi, holati yaxshi. Bozoringiz bersin. O tikolarda do'stlar, 98-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi tikoyimiz, ko'rib turibsizlar. Holati. Dehqonchilik aka, tirikchilik. Dehqonchilik. Motor hadovlari yaxshimi? Javob. Kraskalari qanaqa? Almashgan. Kirilar almashgan. Motorlari yaxshi, akkumulyator o'rta holatda. Balonlar o'rta. Dehqonchilik. Karobka nechtalik? 5 talik. 5 talik. Lilolim polik chexol bor. 5 talik karobka, eshik holati. Signalmi bu? Yo'q. Ha, arqa ochilmadi. 916 ming yurgan. Pultlari bor ekan, ha? Ha, midigar. Midigar pultlari bor, magnitofon bor. Pardalari bor. Pardalari o'rnatilgan. Stokalari o'rtacha. Bo'ldi. Xo'p. O'p, propani bor ekan, ha? Propanlari bor. 600 yuryapti hozirda, xudo xolasa. Gap yo'q.
Neç pul yapsak ya bunu? 2000 deyapman. 2000 kamma bor. Bulu da qilib tushib beriladi, generalni beriladi, ha? Hali document. Uz nomingizda qanaqa dokument bo'lsa beriladi, xudo xolasa. Bo'ldi. Telefon raqamingiz bunga? 90. 90lik? 179 59 19. Bozoringizga bersang-ki, telefon qilishadi.